Domga pishak boqamiz deb o'ylamagandim. Oh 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 asalim. Bog'cham. Asalim. Ha! Chiqyapsizmi? Ha, pupsik cho'miltiryapman, qoching saqatadi. O'lib ketsin pupsiging. A mani arqam bir 20 yildan beri girbishim bo'lgan yo'q. A bir menga bir mehr ber. Kuchuk bacha, menga qara, hamma mehr senga bo'lib qolyapti. Men bu uyni erkakman, tushunyapsanmi? Seni ketirgan kunim. Ye? Tushunmadim. Pupsik bilan tarbiya yod etdim. Urdingizmi hozir? Pupsikni ham urollam, tavba, muncha shirin bu. Nima emizig'ing oqirobsan endi? Nimaga oqirobsan hozir? Sabab nima? Yetolmayman. Ha, ayt, o'shani taxlaylik. Pupsik kasal bo'lib qoldi. Mast bilan yotolmayman, u bilan uxlayman, xafa bo'lmay qol. Ey, men ering.